quloqdan yurakka gar kirmasa nur, sichqon kavagidan na farq qolur. Bu Abdurahmon Jomining so'zlari. Hayot shunisi bilan qiziqki, tushlar rostga aylanadi. Bu esa Paulo Coelho'ning Alkimyogar asaridan parcha. Assalomu alaykum. Qalblari mehr nurga to'la bo'lgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Tushlari rostga aylanayotgan aziz muxlislar. Bugun dushanba. Demak, har doimgidek huzuringizda Akbar Xo'ja va Yulduzxon. Va albatta, bizning vazifamiz sizning kayfiyatingizni ko'tarish. To'ppa-to'g'ri. Va biz o'z vazifamizni bajarishni boshladik. Eng avvalo esa bugungi kun mavzuyimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Voyey, voy, voyey. Ha? Juda ham tarbiyali bo'lib ketdingizmi? Akbar Xo'ja, kun mavzuyimiz shunaqa. Bugun bizda kun mavzusi tarbiya. Shunday ekan, menimcha siz hozir ayni mana shu daqiqalarda o'zbekona tarbiyaga amal qilgan holatda oshxonaga yo'l olishim kerak. Tushundim. Akbar Xo'ja. Ha? Mehmonlarni kutyapman. Ha. Mehmonlarimiz kimligini bilasizmi? Mehmonlarimizmi? Ha, bilaman. Hozir. O'zi bir savollarim bor edi sizga. Farzand tarbiyasida qiynalmayapsizmi? Yo'q, qiynalish yo'q. Endi to'g'risini aytsam, bola 5 yoshgacha podsho bo'ladi, deb hamma aytganlarini qilyapmiz, lekin baribir tarbiyaga yaxshilab ahamiyat berib turibmiz. Bilasizmi? Bugungi ko'rsatuvimizda sizni hamda bola parvar tomoshabinlarimizni o'ylab zo'r mehmonlar chaqirganman. Va eng asosiysi, bilasizmi nima? Xo'sh, nima ekan? Bugungi mehmonlarimiz boshqa mehmonlarimizdan farqi shundaki, bizda bugun asosiy qahramonlar bolajonlar. Bolajonlar. Ha. Demak, bugun bizning mehmonlarimiz taekvondo bo'yicha Italiyada bo'lib o'tgan 11-chi jahon chempionatida birato'la 4 ta medalni qo'lga kiritgan aka-ukalar Bobur va Jahongir Mo'minqulovlar. Ota-onasi va jajji ukasi bilan kelishgan. Marhamat, qarshi olamiz. Ye, kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Qani. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Marhamat. Xush kelibsizlar. Mana bir qarang. Mana bu bitta qarsak o'zimiz chaqirdik. Ko'ryapsizlarmi? Studiyamiz birinchi bor mana shunday to'lib o'tirishi. Sababi unda katta oilani birinchi bor, menimcha. Yangi mavsumdan boshlab ko'rishimiz. Yaxshi keldingizlarmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Qo'ni-qo'shnilar charchamasdan, sizlar yaxshimisizlar, charchamasdan. So'rash qo'yiling, o'zbekchasiga yaxshilab so'rashinglar, deb to'g'rimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir bor xush kelibsizlar. Sizlarni albatta Shirchoy oilasini xonadonda ko'rib turganimizdan bog'oyat xursandmiz. Sababi kim? Bugun bolajonlarimiz uchun bir qolaversa, nafaqat bolajonlar, o'zimiz uchun ham bir bayram qilmoqchimiz. Ya'ni kim sizlarni chiroyli mag'rurlanadigan farzandlaringiz bor ekan, mana bu dog'urlari butun dunyoga tanilib, hattoki bizni ko'rsatuvimizgacha ham yetib kelishdi. Bunga albatta menimcha yetarli sabablar bor. Ha, albatta. Juda ham katta sabablar bor. Ular haqida sal keyinroq gaplashamiz. Akbar Xo'ja, keling ushbu oila bilan yaqindan tanishib olsak. Yaxshi, keling. Birma-bir tanishib oila boshlig'i o'zlarini boshlasalar. Najmiddin ismim. Bilamiz. Endi bilamiz. Lekin men hali teletomoshabinlarga tanishtirgan yaxshi. Qanday shijoat bilan aytganlarini sezdingizmi? Farmatsevtika yo'nalishida ishlayman. Takeda kompaniyasi menejeri ishlayman o'sha yerda. Toddey va Farida uy bekasi, bolalarimning onasi. Farzandlaringizni tanishtirsangiz? Boburjon Mo'minqulov. Katta o'g'lim, o'rtanchim Mo'minqulov Jahongir, Nodirjon kichkinamiz. Nodirjon. Erkatoyimiz. Erkatoyilar. Buni qarang, bir chiroyli bo'lib, ketma-ket bo'lib, qosh ko'zlari joyida. Mana o'zbekning haqiqiy yigitlar. Ko'z tegmasin. Albatta, birinchi navbatda bugun bizda kun mavzusi tarbiya va albatta keling tarbiya haqida biroz suhbatlashsak. Umuman farzandlaringizdan boshlamoqchimiz, suhbatni. Asosiy qahramonlarimiz baribir farzandlarimiz bular. Shunday ekan, Boburjon, siz boshlab bering. Ota-onangiz qanday maslahatlar beradilar sizga ko'proq tarbiya borasida? Odobli, kattalarni hurmat qiling dedilar, ukalaringga qaragin dedilar. Keyin yanachi? Uy ishlarini yordamlash dedilar.
Hop. Alochi bo'lgin dedilar, darslaringni qilgin dedilar. Jahongir, sizgacha ota-onangiz tarbiyalari yoqadimi o'zi? Ha. Nimasi yoqadi? Uy yig'ishtirish yoqadimi sizga? Ha. Vaqtingiz bormi? Maktabda o'qisangiz, maktabga chiqasiz, to'g'rimi? Ha. Nechinchi sinfsiz? 1-chi. 1-chi sinf, maktabga chiqsangiz, qarang, men ishga borgandek borib, hozir maktabda ham uzoq peshingacha o'qiyirdik, tugardi. Lekin peshindan keyin o'qiyirdik. Hozir kechgacha o'qishyapti, bolalar. Unsiga albatta mashg'ulotlarga borsangiz kerak, to'g'rimi? Uy tozalashga qachon ulgurasiz? Qolganimdan keyin. Kechasi 12 birlarda. Nima bo'lsa ham vaqt topadilar, Akbarxo'ja. Uyini tez-tez tozalab turasizmi? Ha. Kim uni kir qiladi shunchalik? Albatta inson ham bor. Shunaqami? Nodirjon, sizmi? Nodirjonga bering mikrofon. Nodirjon? Gapir, gapir. Qara. Hamyoni siz yoyar ekansiz. Shundaymi? O'yinchoqlarni yoyib tashlaysizmi? Ha, de. Ha? Mikrofonni bering. Ha, o'zing gapir. Xo'p, uyalyapti. Bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Yig'ishtirgandan keyin nima bo'ladi? Konfet berishadimi? Nima shokolad berishadimi? Yo'q. Yaxshi o'qigin deyishibdi, chiroyli bola bo'lib, aqlli bola bo'lib yurgin deyishibdi. Ustozdan hurmat qil, uylarni toza. Buni hammasini bildik. Bilmagan nimalarimiz bor yana? Uyda adizni opangiz o'shib turadilarmi? O'shib turadilarmi? Nima deydilar? Undan tuzma deydi. Ularni urushlar yaxshi urushlar ekan. Bu sizlarni yaxshi inson bo'lib yetishishlariga eng asosiy omil bo'ladi. Shuning uchun menimcha sizlar hozirgi kunga kelib, a? Men hozir nechchi yoshsiz? A, 10. 10 sizchi? 7, to'g'rimi? 10 yoshlarda va 7 yoshlarda jahon chempioni, shundaymi? Ha, jahon chempioni qolaversa, o'sha yuqorida yulduz ham aytib o'tganlardek, hozirgina bizni ko'rishga o'tirgan tomoshabinlarga eslatib o'tamiz. Yaqindagina albatta shu ikkita aka-ukalar, ya'ni Boburjon hamda Jahongir Italiyada o'tgan 11-chi taekwondo bo'yicha jahon chempionatida ikkita emas, bittadan emas, to'rtta medal olib kelishgan. Umumiy hisobda 3ta oltin, 1ta kumush, to'g'rimi? Ya'ni Boburjon 2ta oltin, Jahongir esa 1ta oltin, 1ta kumush. Bu tahsinga sazovor. To'g'ri. Tahsinga sazovor. Bu haqda qanday chempion bo'lganligi haqida suhbatlashamiz, to'g'rimi Yulduz? Albatta, to'g'ri. Eng qiziqarli savollarni biz ota-onalariga tayyorlab qo'yganmiz. Shirchoy ko'rsatuvi davom etmoqda. Aziz til tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, biz Farida opa bilan foydali nonushta tayyorlashga shaymiz. To'g'ri. Va biz ham mana ko'rib turganingizdek, o'z kiyimlarimizni, kiyimlar o'zgardi. Sport kiyimlarini kiyib, mana ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Shunaqa ahamiyat bermaysizda. Medallarni ko'ryapsizmi? Ha? Ovozni eshityapsizmi? Eshityapman. Yutuqlarning ovozi bu. G'alabalarning. Hozir bu haqida suhbatlashamiz. Sizlar nima qilayotganlaringizni bering. Demak, Farida opa, bugun foydali nonushtaga nima tayyorlaymiz? Sa, bolalarimiz uchun ham foydali, ham vitaminlarga boy bo'lgan asalli mevalar tayyorlaymiz. Asalli mevalar. Mevalar. Juda ham yaxshi eshitilish menga yoqyapti. Mevali asallar emas, asalli mevalar. Asalli mevalar. Men nima dedim, Akbar? Yo'q, men aytaman. Menimcha qornim juda ham och, shuning uchun so'zlarim, gaplarim bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Xullas, Farida opa, buning uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Bizga mevalar va asal kerak bo'ladi. Olma, kivi, apelsin, banan va nok. Asalli mevalar bo'lganda keyin makaron kerak bo'ladi, to'g'rimi? Bu nokmi, bexim? Va nok kerak bo'ladi. Juda ham yaxshi. Ishni nimadan boshlaymiz? Men sizga mevalarni tozalab kubik qilib to'g'raymiz. Boshladinglar, shundaymi? Biz ishni boshladik, siz esa sizni qiziqtirgan savol. Mening savollarim juda ham ko'p, lekin ana shu savollardan oldin albatta so'z isbot bilanadigan holatda men sizlarni shaxsiy choy xonadoni sahnasiga taklif etmoqchiman. Qani ket medallar ichinglar. Salaq beraman. Xo'p, keling, medallaringiz yechib turasiz. Xo'p. Xo'sh, chiqani. Kelinglar. Xush kelibsizlar, yana bir bor. Rahmat. Charchab qolmadinglarmi? Yo'q. Xo'p, mana ko'rib turganingiz oshxonada qizg'in ish ketmoqda va biz hozir mana shu yerda haqiqiy chempionlar bilan xalqimizni tanishtiramiz. Kimda kim hozirgina bizni ko'rishga o'tirgan bo'lsa, televizor qarshisiga eslatib o'tamiz. Ushbu ikki yigit 2017 yil sentyabr oyida 11-chi taekwondo bo'yicha jahon chempionatida g'olib bo'lib, chempion bo'lib qaytib kelgan bizni aziz va qadrdon o'zbek o'g'lonlar. Mana shu ikki yoshgina yigit tasavvur qilyapsizmi? Boburjon, qolaversa mana Jahongir.
Boburjon ikkita oltin medalga erishganlar. Jahongirjon esa albatta o'z navbatida bitta oltin va bitta kumush medaliga sazovor bo'lganlar. To'g'rimi? Qarsi ichirib qo'yinglar, qarsi ichirib. Yaxshi. Tomoshabinlar, sizlar ham qarsi ichirib qo'yinglar. Xo'p, endi so'z isbot bilan mana sizlarni tanishtirdim. Endi O'zbekistonimizni aziz bo'lgan xalqi mana hozir sizlarni tomosha qilib, har qo'llardan nima kelar ekan deb. Kimdan boshlaymiz? San'atingizni bir ko'rsatinglar. Xo'p, biz chekar otib qo'yamiz, tep qo'ymang, xo'p. Keling, birinchi alohida siz boshlaysiz. Ketdi. Nima to'xtat? Nima? Bu Tangun Tuljumbi. To'xtang. Tangun Tuljumbi. Nima degani bu? Tangun telini boshlaymiz degan. Tangun telini boshlaymiz. Til demak, ya'ni kim o'sha usuli? Xo'p. Tangun Tuljumbi. Yaxshi. Boshlang. Sejob. Ha, yaxshilab. Ana bo'lmasa. Ikki zo'r bo'ldingiz. Ha! Qoyil. Uy, qo'l. Zarba qattiq bo'ldi lekin. Uy, qo'l. Ko'rdingizmi urganlarini? Yo'q, mana. Qo'yil. Lekin menga bergan zarbangiz yomon bo'ldi. Kutmagandim. Dushman, bugun kun mavzuyimiz tarbiya, iltimos. Bolalarning tarbiyasini buzmang. Yo'q, men kecham. Xo'p, qani, Jahongir, qani. Endi siz navbatingiz. Tayyormisiz? Sizga nima chun mi? Nima edi? Qanaqa? Tangun Tuljumbi. Sizga ham shumi? Xo'p. Boshqasini qilib bering siz. Chonji Tuljumbi. Chonji Tuljumbi. Shumi? Aniqmi? Balkim Xonjiga jo'ti usona aytib berarsiz. Ya, Chonji Tuljumbi aytib berasiz. Bo'pti, kelishdik. Qani, chekkaroq o'tamiz. Yo, zarbani yomon qildingiz degan. Kutmagan. Qani, meni to'sib turing. Endi ukiz o'p qolmadi. Demak, 3 2 1. Musiqa bering, boshladik. Ha, qo'llab-quvvatlab turinglar. Hay. Ana, Yulduzxon yerdilar. Zarbani o'sha yerga qarab qaratib bering. Qoyil, qarsaklar. Qoyil, birgan bir qaysir mashq ko'rsatib bera olasan bajarib? Ketdik. Tayyormisizlar? Hozir qanday mashq bajarasizlar? Hozir qaysi birini? Vonxe. Tayyormisiz? Xo'p, qayerga qochsam ekan? Men shularga ketsam. Keling, Xo'ja, bizning oldimizda javob bor xohlasangiz. Men qo'rqoq emasman. Lekin bir chekiga o'tib turaman. Xo'p, ketdik. Tayyormisizlar? Ketdi. Vonxe Tuljumbi. Sejob. Ular fasonadan chiqib ketdi. Ha, shu yerda ekan ular hali. Tepaga chiqib olamiz. Ha. Yaxshi. Yana bir zarba. Zo'r. Ha. Aha. Sekin. Aha. Tushunarli, tugadi. Yaxshi. Rahmat. Rahmat. Bu mashqlarni uyda bajarmasliklarini tavsiya etgan bo'lardik. To'g'risi aytsam, hozir men ham hali bir zarba yedim. Kimdirlar bilan juda ham xursand bo'ldim. Albatta, juda ham xursand bo'ldim. Ha. Umoganda men qarang, men siz hozir menga bu mashq o'rgata olasizmi? Ha, qaysi zarbalarni? Siz mikrofon ushlab turing. Ha, keling, mana. Xo'p. Qani, boshladik. Ayting. Chonji Tuljumbi. Sejob. Sejob. To'xta, o'rgurmayapman. Ha, ha, kelgan. Sekin, ha. Aha. Kelgancha. O'shaqa qarab keturinglar, yuring, ha. Yo'q, ketaverishlaring. Yaxshi. Men keling, endi bir gap bor, u ham bo'lsa, baribir har bir ishni o'zini ustasi bajargan ma'qul. To'g'rimi? Yana bir qarsa ichalib qo'yinglar, yana bir bor.
کتی اوز جایم زیگریم کتی کتی قایل قایل گپ سوز برش ممکنه مس مرخم اینده منه چیمپیونی لرنگ ایشان دیک میدالر نه تاکب آلشی داره ممکن بولاده خوب این چیمپیون لر چون نانشت تیار بولی هفتم چیمپیون لر نانشت بولی هفت من از این سیل تماشا بیلر کرد ترگن انگیزدیک بز برچه میوه لرنه تازه لب خم مسنه تور برچه شکل ده توغرب من حاضر فرید اپم اصل خوشب اولرنه ارلشتر یپدیلر منم چه جده هم مزالی چخصه کرک یخشه او تیار بوب درسیم که بزر صحبتمز نامه تو برانز مایلم البته ماگند منه نجمه دنه که فرزند لریز جاهان چیمپیونه بره 10 یاش بره 7 یاش بو میان چه هر بر انسان فخر لنسه کرده بو البته این کاریت بول میدگن فکت من سپورت که قدم خوشش داره و خاله برسه چیمپیون برشن حقه ده کم نچه بو فکر من تایکوان دوگه برش بابر جان میمچه اصلا ده فوتبال گی قصد کنده لطفا رو سنگه بس ایقاقچی لرم از بار ایقاقچی لرم از نه بس گیت قصد گه خبر لری کرده سس بنیاد کار استادیونی گه باره فوتبال نش ولنش باشته گه از بابر جان فوتبال گه بار آرده بنیاد کار گه یکیل یکیار میر بار گندن که مزه چلون زور تر آردک این صحبت کوچو بودیک بس دیگه برای چندان مکتبه بولاده قطنش کیان براز ناقلی براز ناقلی خالویسه 2016 ریال اولمپیاداس بولی دیگه پیت هم از اولمپیادا چلای کرد ترکیم از ایم از مهمان لکب نمیدم بولی دن جهانگر باید کن که داده می کردیم خنقادا سپرت ترکی بورس میلیم داد. اورتا هم بالار بارارد اولادن کرد بذارم خواسته بیرون مس. سیکن سیکن شهادا چمپیونت لگه بارگیر دکیم ازبکستان ولایت لگه چکشته. کیان آدش مثلاً بریل اوتوب ایتالیا دا اش جهان چمپیوناتی که تیرگلیک باشند، اوندا شهر دا ایکل اسهام تنودن اوت کن نکیان بولاد چاقرشته، بارب یوزم از دا یارک کب یکشته. یخش. خوب. سر هاز دامی ترامز بخاطر البته خوش. بز دخمه است یارک بار کجا؟ کیریلر کیم پولی افسر. بارب. سودلر نه صحبت کری افسر آخر. کیلی. کتالردن گپن بولش آدابتن مس تربیه تربیگه کم میده تو من خب مرحمت خانه کی بر کجا من اوخو انا بول مثلا من اینا کلی مرحمت انا خب خانه خانه سیز اویله باشی بولیب باشلا بیرینگ خانه من میخماله؟ آلیله جهانگر بابر جان تدکرشیلر ممکن خانه اکبر خوجه؟ اصل اصل گپ سوز برش ممکن بس توسه زور حرمت تیزیل تماشه بیلر بایدالین آنشته جده هم زور شرن یستت بوتمز چهالی از آقای بولگه میوه لرده منه بنان اپلسین کیوی آلمه خوشگن خالده اصل به عرلشترشده و چهالی اصلی میوهلی سالات پیدا بوده و سیزگی هم بونه تکلیفی تن البته عزیزلر شرچای کورساتو به دوام ایتماخته و البته بس قزقرلی بولگن صحبتمز یه قید یپمز منه نادر جان شدتلی حرکتلار بلن نمالر در قلشن باشلدلر بلکه یپرارسز نادر جان شیر بلست مو؟ شیر بلست مو؟ یپرین بلدله ویال بیرین ویال بیرین ویتا خانه ویال بیرین بلمسه کل ویالش یا انا جده هم چرا ویال یپدیلر کو؟ خب معنی کیم خب خورمتلی سیل تماشه بیدلر وعده برگنمز دک خاضر ده شو ازبکستانمز نه فخرلی برگن یاش لردم بالا که ایلره یعنی که بابر جان هم ده جهانگر بینم ایتالیا دولتی که بارو قندین چیمپیو بول که ایلرنه جدیم بر انقطن قلب برش نستیم پس دیمک خب من یوتیوب چتیلر تورمان بیاردن سرلاش واسکش لردن اوتوب ایتالیا کی ملان وارد ایلر مسابقه ی استاد ملان واردم اسم لاره جمشتکه خوش من سامیلی خیلی جان لندیزم سامیلی کی چتیز خیلی جان بودم برای چی مدت یک چیز میده یا اولی بخارا گواری یا او بخارا گه بارگانی او خصاب لام میده. چون ایتالیا گوش کنی خصاب لام نه. چند شب هم کیت کند است؟ بر تور بیش ساعت چوب. یا 8 ساعت. 8 ساعت. چند شب هم از. تیپ دان کورنش کنن کی کنی؟ ای اخشی کن. یکار دان سیارم جدیم چراری کنن که بودم. خب جهانگر من کل دیلر جهانگر گم بیرمی. خب من ایتالیا شهر کای شهر گیت کل دیلر. ریم. سعی کردم ریم شهر. نمی‌آسیا. کای جایی؟ کالیزی یاختم.
Dengiz. Dengizlari. Ha. Chiqanoqlari. Chiqanoqlari yoqdimi? U yerdan uyga ham olib keldingizmi chiqanoqlardan? Olib kelmadingizmi? Olib kelish kerak. Kengspar albatta olib keling. Xo'p. Xo'p, endi jangga qaytamiz. Mana chiqib keldinglar. Kimning raqibingiz? Mana raqibim Rossiya, Gruziya. Yo, qiziqroq bo'ldi. Xo'p. Italiya. Italiya. Hammasi kuchli sportchilardi. Hammasini qanday birma-bir qilib yiqitdingiz? Yo'q. Men ham bir ikkita udar edim, lekin zarbalar bo'ldi sizga? Xo'p. Lekin ular unga ko'proq zarba bergani uchun meni g'olib deb atashdi. Nechta jang o'tkazdingiz umumiy hisobda? 3 tami? 3ta. 3ta. 3ta jang uchun ikkita medal. Til ko'rsatish bo'yicha ham medal olganmiz. Va jangda. Va jangda ham. Jahongir sizchi? Xo'sh, jangga chiqib keldingiz. Jangga chiqqan bolasiz. Sizdan kattaroqmidi, kichkinaroqmidi? Yo'q, tengmidi? Bo'ylarichi? Ha, bo'ylari. Bo'ylari ham tengmi? Ha. Tishlari ham shunchami? Ha? Xullas, kalam, jangga chiqdingiz. Xo'p, siz tilda oldingizmi? Kumush medalni yoki jangdami? Men kumush medalni. Kumush medal. Jangda oldingiz. Aha. Tilda bo'lsa? Tilda oltin medal. Oltin medal oldingiz. Xo'p, ustozingizning o'sha payt sizga aytgan gaplari esingizdami? O'sha jang paytida. Ha, esimda. Nimalar deganlar? Hushyor bo'l deganlar, zarbalarni o'tkazib yuborma deganlar. Siz hammasini eshitgansiz, diqqat bilan. Yutqasing telefoningni bermayman. U paytda telefonim yo'q edi. Eng qo'rqinchli jazo hozir shu bo'lsa kerak. Xo'sh, yana? Yana o'zingni himoya qil deganlar. Chiziqdan chiqib ketma deganlar. Chiziqdan chiqib ketsang, sendan bitta ball olib tashlaydi degan. Ha. Shuningcha yaxshi, juda ham yaxshi dalda bergan ekanlar. Yana qanday maslahatlar berib turadilar ustozingiz sizga? Ustozim? Menga sog'ligingni asra, tetkur deydilarmi har doim? Ha, deganlar. Italyancha so'zlar o'rgandinglarmi birorta? O'sha yerga borib? Azgincha. Bilasizmi? Qani aytib beringchi. Ciao, delegations. Ciao, ciao, ciao. Bu xayr degani bo'lsa kerak. Yo'q, salom degani. Ha, salom. Ciao. Bilmas ekanman, qarang. Shahar aylanishga vaqtingiz bo'ldimi? Ha. Aylanib qayerlarni ko'rdingiz? Kolizey ko'rgansiz. Ko'rganmiz. Trevi fontanni ko'rdingiz? Ha, ko'rganmiz. Yana qatlarni ko'rdingiz? Yana do'konlarni ham ko'rdik. Do'konlarni. Ko'proq do'konlarni ko'rganmiz. Shopping qildik. Shopping. Eng yoqqan narsa nima bo'ldi Rim shahrida? Eng yoqqan narsa. Eng yoqqan mana hal hech qayerda ko'rmagan nima ko'rdingiz u yerda? Dengiz, yana u yerda kaniza, keyin tarixiy binolar ham yoqdi. U yerda avtobuslar ham bor. Keyin transportlar boshqacha. Shuni masalan qanaqa? Nimasi bilan farq qiladi? Ularda yer usti metrosi. Bor, bor, bizda ham hammasi bor. Mana yaqinda shu yer usti metro ham paydo bo'ladi. Tez orada. Shuning uchun xavotir olmang. Umuman olganda biz O'zbekistonimiz ham, ayniqsa mana Samarqand shahrimiz ham Rim bilan teng bo'lgan shaharlardan biri. Endi keling ota-onalarga suhbatga o'tsak. Yulduzxon, bizning ayg'oqchilarimiz bor. Ayg'oqchilarimiz bor. Siz yig'gan ma'lumotlaringiz. Ha, ha, ha. Bilishimizcha, siz Samarqandning Kattaqo'rg'on tumanida turgansiz. Bular esa Ishtixondanlar. Sizning akangizning o'rtoqlari bo'lgan ekanlar. Va tanishuvlaringiz qanday bo'lgan? Ya'ni akangiz bilan menimcha uylaringizga kelganlar. Davom ettiring, voqea davom ettiring. Unda men kichkina qizcha bo'lganman. Necha yosh? 10 yosh, 11 yosh qizcha bo'lganman. Birinchi tanishganlar. Keyin katta bo'lganimdan keyin qaynonamlar mehmonga kelgan, dadam tug'ilgan kunlariga o'rtoqlari bo'lganlari uchun taklif qilganlar. Ota-onalarini jo'natganlar. O'shanda qaynonam kelib yoqtirib ketgan ekanlar. Demak, juda yaxshi. To'ydan bir 10 yillar oldin, ha? Yo, yo, yo. To'ydan 2 yilcha, 1 yilcha oldin ko'rib ketdim. 10 yosh deyaptingiz. Birinchi ko'rganlar. Birinchi ko'rganlar. O'sha payt Mo'ljal otilgan. Men o'zimda Mo'ljal bo'lmagan, onamda Mo'ljal bo'lgan. Biza mayl, mayl. Tavolmasligan bir yaxshi. Xo'p. Yaxshi, yaxshi. Najmiddin aka, endi taqdir ekan-da buni qarang. To'g'rimi? Bo'lsa ham agar mehmonga bormaganingiz nima bo'lardi?
Bilmadim, endi peshonaga yozilgani shu. Chempion bola nima bo'lardi? To'g'rimi? To'g'ri. Mana qarang, qanaqasiz. Sizlar chiroyli tarbiya berib, sizlar faxrlanadigan farzandlaringiz. Menimcha bu faqat sizlarni quvontirsa kerak. Nafaqat sizlar, yana kimlandir quvontiradimi? Masalan, qarindosh urug'lar, maktabdagilar, umuman qolganlar fikri o'zgardimi shu voqealardan keyin? Endi avvalambor ota-onalarimizni quvontiradi birinchi navbatda. O'shalar duosi bilan ham shu darajagacha keldik. Biz oila qurganimizdan keyin ham men o'ylaymanki, birinchi ota-onaning duosi hamma narsaga yo'l ochib beradi. Hozirda ham hayotimizda ham yo'l ochib berdi bizaga. Yashang, yashang. O'rtoqlarning o'rtasida qarindosh urug' misol biz endi ko'proq Samarqandga boramiz, borganda ham uje hamma boshqacha malades shu darajagacha kelishdi o'zi bo'lmaydi. Chunki bolani qiziqishida olib ketishdi o'zi ham bir menimcha seza olish, nimaga qiziqayotganini bila olish albatta shunaqa. Katta sezgirlik talab etadi. Rosa yig'laganlar, qaynonam bilan chempion bo'lganlarini eshitib. Aha. Albatta. Telefonda. Faxrlanib. Siz o'z janglarni kuzatib borasizmi? Biz jangini kuzatib boramiz. Siz yig'lasiz kerak. Ha? Qo'rqib, hayqib, hayqib qarab tursalar kerak. Urma bolamni deb ringlarga chiqib ketmagan. Yo'q, tayyor emas-ku bular. Urad faqat. Bu yo'q hech bunday. Ularni bilishlarini qarang. Ularni bizlar Kanakulda qishloqqa jo'natib yuboramiz. U yerda bobosi har doim o'z yonida olib yurib, chunki qum, chu, ariqlarda cho'milib, ya'ni qishloq hayoti. O'shancha Samarqanddagi bizni buvamizning sho'ling maktabida o'qiganmiz. O'shanchin bularda bizlar o'sha jangga chiqqanda ham hech qanaqa xavotirimiz yo'q, o'zlarini himoya qilib olishadi. Menimcha ularning ham o'zlarining uslublari bo'lsa kerak, ya'ni kim misol uchun raqibni olib ag'daraman uslubini ketmonda bajarib. Shunaqa shunaqa. Misol uchun to'g'rimi? Yoki o'sha tosh ko'tarish mashqlarini mana chelakda suv tashib, ha? Filmlardagidek. Yaxshi. Umuman chempionlarni o'stirish, tarbiyalash qiyinmi? Nimalarga e'tibor berasiz? Bular o'zi fe'l atvori bo'yicha qanaqa bular? Albatta, o'g'illar. Ikkalasi har xilding. O'g'illarning tarbiyasi qiyinroq. Menimcha ko'proq, ko'proq adalari shug'ullansalar kerak. Dadasidan ko'proq qo'rqadi bular. Nimalarga harakat qilamiz? Tarbiyasiga e'tibor qilishga, ahamiyat berishga. Yaxshi o'qimishli bola bo'lishiga ahamiyat berib. Fe'l atvor bo'yicha qanaqa bular? Aytganingizni qiladimi? Uch xil fe'l atvorda qiladi. Juda ham yaxshi. Yaxshi, mana. Yaxshi ketyapti deb, yaxshi qo'shiq bo'layapti deb. Mana. Hurmatli teletomoshabinlar, Shirchoy dasturi davom etyapti va albatta eslatib o'tamiz. Bugun bizning aziz bo'lgan mehmonlarimiz taekwondo bo'yicha jahon chempionlari va albatta ularning oila a'zolari. Bu yerda albatta mana Najmiddin aka, Nodirjon, Jahongirbek, Boburjon va albatta Faridaxon ularning onalari. Xo'p, ularni tanishtirdik. Endi yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Xalq ichidan chiqib kelgan haqiqiy mana o'zimizni chapani mardonavor yigitlarimizni olib chiqib sizlar bilan tanishtiryapmiz. Sababi kim? Sizning ham farzandingiz nasib bo'lsa mana shunday chempionlar bo'lishi biz uchun ham juda ham quvonarli bo'ladi. Va albatta sizda ham qandaydir takliflar bo'lsa, kimdir haqiqatdan ham juda ham ko'p mehnat qilib va mehnatiga yarasha juda ham ko'p olqishlar olayotgan bo'lsa, bizga xat orqali yuboring. Biz faqat xursandmiz va albatta Shirchoy ko'rsatuvga sizlarni taklif etamiz. Va albatta xatlaringizni mana shu ko'rib turgan bizni internetdagi sahifalarimizga yozishingiz mumkin bo'ladi. Demak, suhbatni davom ettiramiz va albatta men hozir butun e'tiborimizni mana shu yerda o'tirgan Nodirbekka qaratishingizni iltimos qilardim. Xo'sh, bu bolakay nimalarga qiziqadi? Yoki bu ham kelajakda chempion bo'ladilarmi? Ha? Hozircha qiziqishlari nimaga? Ha. Qaratilgan. Endi futbolga bermoqchimiz. Xo'p. Nima gaplar yana Nodirjon? Uyda tinchlikmi? Hammasi yaxshimi? O'rtog'ingiz bormi sizni? Oti nima? Kim? Kristina? Feruza? Kim ismlar? O'rtog'ingizning otlari nima? Ayting. Yetmaysizmi? Adangiz otlari nima? Voy, bilmasa keldi. Voy! Bilmaysizmi? Voy! Shunaqa yengilgina tanbeh qo'ya qolasiz. Ertaga futbol nima bo'ladi ertaga? Biz o'zbek futbolini sizga topshirib qo'ymoqchimiz. Ha, mayli. Halaro, ko'rsatuvga yana keyin.
Xo'p, suhbatimiz davom etyapti va albatta bu narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Oilada baribir erkak kishini o'rni juda ham katta ahamiyatga ega. Erkak kishi baribir oilani mustahkam ushlamasa, bunaqa chempionlar ham chiqmaydi. Siz o'zingiz o'rningiz, mana hop ishda kun bo'yi ishda bo'lsangiz, farmatsevtsiz, to'g'rimi? To'xting. Kompaniya. Farmatsevt, chempionlar. Xo'sh. Doping yo'q. Hazil. Bar xo'cha. Hazilingiz qursin. Hazil, hazilchaman. Chunki hozir ko'ryapsiz, butun dunyoda eng katta muammolardan biri, men savolimni shunga olib kelyapman, to'g'ri aytsam, dunyodagi eng katta muammolardan biri bu sportchilar orasida bu doping. Lekin ko'z tegmas, ko'z tegmasin, bizning sportchilarimiz orasida hali men to'g'risida to'lgandan beri hali palonchi bizning sportchimiz mana shunaqa holatga tushdirgan gapni eshitganim yo'q. Va bu quvonarli. Umuman siz sog'ingiz haqida, sport, doping, shular haqida qarashlaringiz? O'ziga yarasha sharafli kasb. Qolaversa, mas'uliyat ham o'ziga yarasha yetadi. Chunki odamni sog'ligi bilan ishlaysiz. Dori qanchalik organizmga ta'siri, salgina nojo'ya ta'sirimdan boshqa kasallik keltirib chiqarish mumkin. Davolash tugul, boshqa kasallik. O'shaning uchun men o'ylayman, o'sha doktorlar qatori bizda ham sharafli kasb juda. Mas'uliyatim yuqori. Albatta. Shu qatori farzandlarim ham harakat qilaman, o'zini ustida ishlashini, keyin sportdan tashqari faqat sportga berilib qolmasdan o'qishi, onasiga ham katta rahmat. Shu oila tarbiyasida ko'proq bolalarga o'sha e'tiborni ko'p beradi. Asosan kechib yetib kelaman, o'shanda ham urushib qo'yaman safar. Kamchilik bo'lib turadi bolalarda. Shunga hayron bo'lib turman. To'g'risi, sizni sohangizni vakili albatta juda ham band inson bo'ladi va menimcha shu ertalab chiqib ketib, kechki payt kirib, qachon bilan chempion qilishga ulguryapti? Bo'ladi. Shanba yakshanba kuni vaqtim bo'ladi. O'sha bolalarimga shanba yakshanba kuni butun vaqtimni harakatdan ajratishga, futbolga boraman. Taekwondoga haftasiga 3 marta harakat qilamiz, o'shani vaqtida olib borishga, ustida ko'proq ishlashiga. Xohlaymizmi yo'qmi, biz erkaklar ko'chada bo'lamiz, to'g'ri, tarbiya beryapman deb o'ylaymiz, lekin baribir asosiy tarbiya onalarda. Demak, 85% tarbiya sizdan kelayotgan tarbiya faqat yaxshiligiga qarab ketyapti. Chunki mana mevasi. Mana chempionlar. Mana ularning odobi, tarbiyasi va bu juda ham quvonarli. Shuning uchun aka, siz ko'p ham tarbiya beryapman deb o'ylamang. Albatta, bu hazil. Erkak kishining 15% tarbiyasi ham aslida olganda juda ham katta, juda ham katta miqdorni o'z hisobiga oladi. Va albatta katta kuchga ega. Ha. Chunki ayol kishini minta, "Hoy tema, hoy tema" deganda erkak kishini degani to'g'ri bir marta qarab bitta qarab qo'yishi ham hoy deyish ham kerak emas aslida. To'g'ri. Bularning yutuqlarini ko'rganingizda qanday his-tuyg'ular, qanday faxr tuyg'ulari kechadi sizda? His-tuyg'ularni siz bilan ta'riflab bo'lmaydi-da. Raqsda. Ko'z yosh bilan keladi. Ko'z yosh bilan keladi. Ko'z yosh bilan, sevinch ko'z yoshlari bilan. Sevinch ko'z yoshlari bilan keladi. Sizda-chi? Bilmadim, o'sha ichki hissiyot. Bularning birinchi yutuqlari esingizdami? Esimda. O'rtoqlarim bilan soat 4 lar chamasi edi o'tirgandik. Telefon bo'ldi yoqdan. Osam ustozi xursand bo'lib telefon qildi. Boburjon oltin medal oldi deb. Xursand bo'lganimdan ichimga sig'masdan otamga telefon qilganman. Qayerda birinchi g'olib bo'lganda? Shu Italiyada u. Italiyadagi. Shahardagi chempionatlarga kuniki qolganmiz. Ko'proq bo'lmaganda kumush medal olgan, o'shaning uchun shaharda ko'nglimiz sovuq. O'zbekistonimizga mana shunaqa yosh farzandlar hozirdan o'zini vatan tuyg'usini ichidan his qilsa, keyinchalik O'zbekistonimizga yetuk farzand bo'lishini biz shuni xohlaymiz. O'sha narsani xohlaganman bo'lgan. Niyat to'g'ri bo'lgan aslida birinchi navbatda. Endi Olimpiada chempionlari bo'lishini xohlayman. Bundan ortiq baxt bo'lmaydi. To'g'ri. Va albatta nasib qilsin deb qolamiz. Farzandlaringizga faqat va faqat omad tilab qolamiz. Eng muhimi sizlar sog' bo'linglar, farzandlaringiz ham sog' bo'lsin. Va albatta yurtimizda sizlardek tarbiyali, farzandlariga chiroyli tarbiya bera oladigan oilalar ko'paysin. Chunki baribir jamiyatning ustuni bu oila. Shunday ekan, sizlarga boringlarga rahmat. Ota-onalaringizga rahmat, chiroyli tarbiya bergan. Sizlarni ham shunday qilib qo'ygan. Biz faqat va faqat
bir narsa tilaymiz, u ham bo'lsa, mana shu tarbiyani davom ettiring va farzandlaringizga sportda, o'qishlarda omad. Hurmatli televizor tomoshabinlar, bugungi mehmonlarimiz albatta taekwondo bo'yicha jahon chempionlari Boburjon, qolaversa Jahongirjon Shodiyevlar va qolaversa ularning ota-onalari va kejonlari Nodirjon tashrif buyurishdi. Yana bir bor rahmat sizlarga. To'g'risini aytsam, bugungi qahramonlarimizga juda ham havas qildim. Hammamizga mana shunday farzandlarni tarbiya qilish nasib qilsin. To'g'ri, farzandlarining yutuq va kamolini ko'rishdan ham bebahra qolishmasin. To'g'ri, aslida olganda esa farzandlarga chiroyli tarbiya berishdan eng oliy yaxshilik yo'q. Demak, yaxshi farzand tarbiya qilib, elga, yurtga yaxshilik qilish ham barchamizga nasib etsin. Shunday ekan, yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Ana, tugatib. Rahmat sizga o'rtoq rejissyor, rahmat. Rahmat. Akbarxo'ja, qani endi bir tarbiyali bo'lib teatrga yo'l olingchi. Menmi? Sizchi, siz bormaysizmi? Men ham boraman, lekin bilasizmi, men sizdan oldin boraman. Hamma bilan birgalikda birma-bir sizdan oldin so'rashib chiqaman. Hamma yo'lni tayyorlab qo'yaman. Shu? Mendan boshlamaysizmi? Nimani, tozalashdimi? Salom berish, salom bering. Nimaga? Hozir aytdingiz-ku, salom berishni boshlayman. Salom bergandim-ku sizga bugun. Xullas, odam adashtirib yubordiz-ku, Akbarxo'ja, qardim shunaqa qilasiz.